band bo'lmagan aholini munosib ish o'rni bilan ta'minlash hamma joyda, hamma davrda muhim va e'tiborli masalalardan bo'lgan. Aynan yoshlar va xotin-qizlarning bandligini ta'minlash, oilalarga daromad manbayini yaratish islohotlarning asosidir. Bugun mas'ul tashkilotlar, tegishli vazirlik va idoralar vakillari respublikamizning barcha hududlarida bo'lib mavjud holatni o'rganyapti, aholi murojaatiga quloq tutayapti va albatta turli masalalarga yechim topishga zaruriy choralarni ko'rishga harakat qilyapti. Mavzuni muhbirimiz Qoraqalpog'iston Respublikasining Taxta Ko'pir tumanidagi ishlar misolida davom ettiradi. Tumandagi Qora Oy mahallasida joylashgan Barno Textil Plus mas'uliyati cheklangan jamiyati 2019-yilda tashkil etilgan va provardida 45 nafar xotin-qizning bandligi ta'minlangan edi. Ammo jamiyatda tayyorlanayotgan mahsulotlarning bozorbop emasligi xaridorlarning ham buyurtmalarning ham sekin-asta kamayishiga olib keldi. Oqibatda jamiyat faoliyatini vaqtincha to'xtatib qo'ygan edi. Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurorining tashabbusi bilan bu jamiyatdagi real vaziyat o'rganilib, amaliy ko'mak berildi. Endi tekstil korxona faoliyati yana yo'lga qo'yildi. Andijon viloyatidan malakali mutaxassislar jalb qilinib, tikuvchi qizlarga ustozlik qilyapti. Shuningdek 64 dona yangi tikuv mashinalari keltirib o'rnatildi. 120 dan ortiq taxta ko'pirli qizlar ana shu tekstil korxonasida tikuvchilik qilyapti. Bizning rayonimizdan 2019-yili paxta sanoat aksionerlik jamiyati tomonidan qurilgan imoratda bizler 2019-yıl noyabr ayından başlayıp öz jümüsümüzdü Barno Textil Plus javapkerçiligi şeklenge jamiyeti kılıp aşıp jümüs islep baslagan edik. Noyabr ayında jümüsdü baslagandan keyin jümüs kölemimizdin az boluuna baylansılı bizler uaqtça özümüzdün jümüsümüz toxtatıp turgan edik. Hazırgı uaqtta 2020-yıl may ayından başlayıp Respublikamız prokurorunun başçılığında bizler özlerimizdin jümüsümüzdü qaytadan tiklep алдыңғы ішші қызларымыздың хәммесін жұмысқа шақырып, өзлерімізді жұмысымызды қайтадан тіклеуге ерістік. Yaqin kunlarda qo'shimcha yana 100 ta mashina keltirilishi va shuncha qizning bandligi ta'minlanishi kutilmoqda. Bugun issiqxonalarni tashkil etish orqali oilasi daromadini oshirib qolaversa, butun yaqinlarining ham bandligini ta'minlayotgan ishbilarmon yoshlar safi tobora kengayib bormoqda. Taxtako'pirning o'ziga xos iqlim sharoiti, bahori kech, qishi esa erta kelishini hisobga olsak, bu yerda issiqxonalarni tashkil etish orqali yilning 4 faslida ham aholi dasturxonini poliz, sabzavot mahsulotlari bilan ta'minlash imkoni bor. Qaraoy mahallasidagi mavjud salohiyat o'rganilib, tuman hokimligiga qarashli zaxira yeridan 1 gektar yer maydoni ajratilib, zamonaviy issiqxona qurilishi boshlab yuborildi. Issiqxonaning sifatli qurib ishga tushirilishi bilan 50 nafar yosh o'z ishiga ega bo'ladi. Ishsiz yoshlarga bu issiqxonada 2 sotiqdan yer ajratiladi. Ular o'zlarining dehqonchilik bilimi va madaniyatiga suyangan holda mehnat qilishadi. Turli tuman ekinlarini ekadilar. Issiqxonadan to'g'ri foydalanilsa, u kambag'alni boy, boyni esa baxtli qiladi. Bu albatta ona yerning hikmati. Chunki to'g'ri tashkil etilgan va vaqtida qilingan mehnat ko'ni foyda. Bugungi yoshlarga ham bu hikmatlar ana shunday amaliy harakat va tashabbuslar ro'yobida misol qilinyapti. Tumanda mazkur yo'nalishdagi ishlar ko'lami yanada kengaytirilishi belgilangan. Albatta, bunda barcha sektor rahbarlari hamkorlikda faoliyat yuritadi.